Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugün biz siz bilan avtomobil transporti korxonalari menejmentida axborot va kommunikatsiyasi mavzusidagi ma'ruza bilan tanishamiz. Bu ma'ruzani o'rganish jarayonida biz quyidagi rejalarga bo'lib o'rganamiz: axborot tizimi, tushunchasi va uni boshqarishdagi roli, boshqarishda foydalaniladigan axborotlarga qo'yiladigan talablar, boshqaruv axborotlarini turkumlanishi, kommunikatsiya va kommunikatsion jarayon, axborot almashuv jarayonidagi muammolar kabi savollar bilan tanishamiz. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bugungi sharoitda eng ilg'or axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Bu sohada qabul qilingan milliy dasturga muvofiq telekommunikatsiya texnologiyalarini, aloqa tizimlari va infratuzilmasini yanada rivojlantirish, informatsion tizimlar komplekslari va elektron hukumat axborot bazasini shakllantirishimiz kerak deb e'tirof etadilar. Biz mavzuni o'rganish jarayonida quyidagi tayanch va atama va iboralar bilan tanishib o'tamiz. Axborot tizimi tushunchasi va uni boshqarishdagi rolini tushuntirishdan oldin biz axborotni o'zi nima degan savolga javob berishimiz kerak. U qanaqa mazmun, mohiyat kasb etadi degan tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Axborot bu ma'lumot va xabarlar to'plami bo'lib, asosan mazmunan yangilik unsurlariga ega bo'ladi va boshqaruv vazifalarini hal etish uchun o'ta zarurdir. Ishonchli va zarur axborotlarsiz boshqarishni amalga oshirib bo'lmaydi. Axborotlar boshqaruv negizi bo'lib hisoblanadi. Boshqaruvchi organ va boshqariluvchi obyektning holati hamda boshqariluvchi obyekt bilan bog'liq bo'lgan tashqi muhim holat haqidagi axborotlar olib turadi. Bu axborot boshqaruvchi va organ tomonidan qabul qilinadi. Shu axborot asosida esa boshqaruvchi nima chiqaradi? Buyruq, qaror ishlab chiqaradi. Agar biz buni sxematik tarzda qaraydigan bo'lsak, ya'ni boshqaruvchi va boshqariluvchi tizimlar o'rtasidagi o'zaro aloqalar axborot vositasida quyidagicha amalga oshiriladi. Ya'ni birdan tashqi axborotlar, ya'ni boshqariluvchi organ boshqaruvchi obyektning holati hamda boshqariluvchi obyekt bilan bog'liq bo'lgan tashqi muhit haqidagi axborotlarni olib turadi va mana shular asosida, ya'ni ichki va qabul qilingan tashqi axborotlar asosida boshqaruv buyrug'i tayyorlanadi va boshqaruvchi tizimlarga uzatiladi. Shunday qilib, biz boshqaruv tizimida axborotni uzatish, olish, qayta ishlash va berish jarayoni amalga oshiriladi. Ishlab chiqarishni borishi to'g'risidagi ichki axborot boshqaruvchi tizimga muttasil kelib tushadi. Bu esa bizga asosan qanaqa axborotlar kelib tushadi? Ya'ni ish o'rinlariga xom ashyoni kelib tushishi, stanok uskunalarini ishlashi, ishchilarni ishlab chiqarish normalarini bajarishi, tayyorlangan buyumlar miqdori, ularni sifati, mahsulotlarni sotish haqidagi axborotlar muntazam kelib tushadi. Bundan tashqari, tashqi axborotlar ham kelib turadi. Bu qanaqa tashqi axborotlar? Asosan, bular yuqori tashkilotlardan olinadigan farmoyish va qaror va topshiriqlar, mahsulot iste'molchilari talablari, boshqa korxonalarning ilg'or tajribalari, raqobatbardoshlarning xatti-harakatlari, bozorlardagi holat, ulardagi muvozanat, inflyatsiya va ishsizlik darajasi, byudjetga to'lovlar va hokazolarga oid ma'lumotlar shu turkumdagi axborotlar sirasiga
kiradi. Agar korxona ichida axborot oqimlarining kelishi va tashqi dunyo bilan aloqalar buzilsa, korxonani faoliyat ko'rsatishi xavf ostida qoladi. Boshqarishda foydalanadigan axborotlarga quyidagicha talablar qo'yiladi. Ya'ni ishonchlilik. Hozirgi davrda rahbar boshqaruv ishlarida tashabbus va omilkorlikni ko'rsatishi, tezkorlik bilan ish olib borishi, vaziyat o'zgarishini o'z vaqtida payqab olish va resurslar bilan manevr qila olishi har bir konkret sharoitda maqbul qaror qabul qilishi zarur. Buning uchun esa rahbar ishonchli va mazmunli axborot olib turishi lozim bo'ladi. Ortiqcha befoyda axborot rahbar ishini qiyinlashtiradi. Ortiqcha mehnat va vaqt sarflashiga olib keladi. Axborotni tushunarli bo'lishi uchun chalkash bir-bir bilan taqqoslab bo'lmaydigan ko'rsatkichlar to'g'ri rahbarlik qilishga, o'z vaqtida qaror qabul qilishga putur yetkazadi. Ishlab chiqarish vaziyatiga to'g'ri baho berish va aniq qaror qabul qilish uchun boshqaruv organi axborot bilan to'liq ta'minlangan bo'lishi lozim bo'ladi. Demak, biz boshqarishda foydalanadigan axborotlarga talablarni quyidagicha qo'ydik. Ya'ni ishonchlilik, tushunarli, bir ma'nolik bo'lishi, tezkor bo'lishi, to'liqlik bo'lishi va tejamlilik bo'lishi. Asosan axborot yetishmasligi yoki u haddan tashqari ko'payib ketishi tezkor va to'g'ri boshqarishga xalal beradi. Shuning uchun boshqaruv organlari ma'lumotlar qabul qiluvchi texnika vositalari bilan qanchalik mukammal ta'minlansa, rahbarlikka ortiqcha bevosita ma'lumotlar shunchalik kam kelib tushadi. Bu esa o'z navbatida axborot oqimidagi tejamkorlikni ta'minlaydi. Boshqarish tizimini axborotlari quyidagicha turkumlanadi. Ya'ni hozirgi davrda xalq xo'jaligi turli bo'linmalari faoliyatini boshqarish eng avvalo boshqaruvning qarorlarni qabul qilishni turli tuman axborotlariga bog'liq bo'lib hisoblanadi. Ikkinchidan, axborotlarni xilma-xilligi har bir boshqaruv obyektining faoliyati ko'p tomonlamaligi bilan boshqaruv sohalari ham turli tumanligi bilan belgilanadi. Uchinchidan, boshqaruv axborotlari o'ta turli tuman bo'lganligi tufayli boshqarish qarorlarini ishlab chiqish uchun zarur va yetarli axborotni tanlab olish ancha qiyin bo'ladi. Axborotlar quyidagi belgilarga qarab turkumlanadi. Ya'ni ularni mazmuniga qarab iqtisodiy, huquqiy, sotsial, texnikaviy va tashkiliy axborotlar, kelish manbai va foydalanish joyiga qarab ichki axborot, tashqi axborotga bo'linadi. Kimga mo'ljallanganligiga qarab esa korxona uchun yoki bo'lim uchun, sex uchun, uchastka uchun kabi guruhlarga bo'linadi. Barqarorlik xarakteriga qarab esa oddiy axborot, shartli, doimiy axborot, o'zgarib turuvchi axborotlarga bo'linadi. Axborotlar foydalanish uchun tayyorgarligiga qarab dastlabki axborot, oraliq axborot, yakuniy axborot guruhlariga bo'linadi. Davriyligiga qarab esa smenali axborot, sutkali axborot, kvartallik axborotga bo'linadi. Boshqaruv jarayonidagi vazifasiga qarab direktiv axborot, hisobot ko'rinishidagi axborot, hisobga olish bo'yicha axborot, nazorat qilish bo'yicha axborot kabi guruhlarga bo'linadi. Voqealarning kelib chiqishini aks ettirish vaqtiga qarab esa tarixiy axborot, joriy axborotlar, perspektiv axborotlar kabi guruhlarga bo'linadi.
mo'ljallangan ligiga qarab esa bir maqsadli axborotlar, ko'p maqsadli axborotlar, ya'ni ko'p muammolarni yechishga mo'ljallangan axborotlarga bo'linadi. Mustahkamlash va saqlash imkoniyatiga qarab og'zaki axborotlar, yozma axborotlar, ovozli axborotlar, tasvirli axborotlar kabi guruhlarga bo'linadi. Muhimligiga qarab o'ta muhim axborot, ya'ni ko'rsatma, qo'llanma kabi guruhlarga bo'linadi. Muhim bo'lmagan axborotlar guruhiga bo'linadi. To'liqligiga qarab esa to'liq, kompleks axborotlar to'liq bo'lmagan axborotlarga bo'linadi. Xarakteriga qarab individual axborotlar, funksional axborotlar, universal axborotlarga bo'linadi. Ishonchliligiga qarab esa axborotlar ishonchli va ehtimolli axborotlar kabi guruhlarga bo'linadi. Axborotlar tizimi asosan ikki xil bo'lishi mumkin: oddiy tizim va murakkab tizim. Oddiy tizim, ya'ni asosan umuman axborotlar tizimi deganda biz o'zi asosan murakkab tizim bo'lib, o'z ichiga turli hujjatlardan axborot oqimi, aloqa kanallari, texnik vositalari va avtomatik boshqaruv tizimlarini oladi. Butun axborotlar tizimi aniq va doimiy ishlashi lozim. Har bir rahbarning uslubi ko'p jihatdan qaror qabul qilish uchun zarur va yetarli axborotni olish va undan foydalanishda uning shaxsiy ishlash uslubi bilan belgilanadi. Oddiy tizim deganda nimani tushunamiz? Oddiy tizim bu axborot paydo bo'lgan joydan iste'mol joyiga keltiriladi. Bunday axborot telefon orqali yoki bo'lmasa signallar vositasidan kelib tushishi mumkin. Bu turdagi axborot tizimi quyi boshqaruv bosqichiga to'g'ri keladi. Murakkab tizim deganda nimani tushunamiz? Bu tizim ishlab chiqarish va boshqaruv tarkibini murakkabligi bilan bog'liq. Bu yerda dastlabki axborot yuzaga keladi. Ishlov berishda hisoblash texnikasidan keng foydalaniladi. Axborotlar tizimi asosan axborotlarni to'la o'zlashtirish davri bo'yiga bo'linadi. Bunda nimani tushunamiz? Bunda axborot oddiy mexanizmlardan foydalanilgan holda butunlay qayta ishlanadi. Axborot aralash axborot tizimi deganda biz axborotni mexanizatsiyalashgan va avtomatlashgan qurilmalar yordamida o'zgartirishlarga erishiladi. Bu tizim avtomatlashgan nazoratni ta'minlaydi. Ba'zida korxonaning ishlab chiqarish faoliyati ustidan oddiy boshqaruv jarayonini amalga oshiradi. Axborot ma'lumot shakli tizimi deganda ko'z bilan bajariladigan nazorat uchun ba'zi bir ma'lumotlarni berish bilan cheklanadi. Kuzatuv axborot tizimi deganda nazorat va boshqaruvni ta'minlaydi. Keyingi ikkala tizim asosan texnologik jarayonlar to'g'risidagi axborotlarni qayta ishlash uchun keng qo'llaniladi. Axborotlarni to'la o'zlashtirish davri. Bunda axborot oddiy mexanizmlardan foydalangan holda butunlay qayta ishlanadi. Aralash axborot tizimi bunda axborotni mexanizatsiyalashgan va avtomatlashtirilgan qurilmalar yordamida o'zgartirishlarga erishiladi. Axborot ma'lumot tizimi esa ko'z bilan bajariladigan nazorat uchun ba'zi bir ma'lumotlarni berish bilan cheklanadi. Kuzatuv axborot tizimi esa nazorat va boshqaruvni ta'minlaydi va boshqa tizim asosan texnologik jarayonlar to'g'risidagi axborotlarni qayta ishlash uchun qo'llaniladi. Kommunikatsion jarayon deganda nimani tushunamiz? Kommunikatsiya
Bu kişiler ortasındaki uzara axborot almashuvi bo'lib, rahbarlar qilayotgan hamma ishlar axborotlarni samarali almashishni talab etadi. Yaxshi yo'lga qo'yilgan kommunikatsiya esa ish muvaffaqiyatlarini ta'minlaydi. Umuman olganda, har bir rahbar 50%dan 90%gacha vaqtini kommunikatsiyaga sarflaydi. Shu sababli shuni tasdiqlash mumkinki, boshqaruvchi faoliyatining samaradorligi eng avvalo kommunikatsiya samaradorligiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni kishilar bilan yakkama-yakka suhbat olib borish qobiliyati, telefonda so'zlashuv qobiliyati, rasmiy hujjatlarni tuzish va o'qiy olish qobiliyati, majlislarda qatnashish qobiliyati, madaniyati kabilarga bog'liq bo'ladi. Korxona tashkilot kommunikatsiyasi bu o'ta murakkab, ko'p bosqichli tizim bo'lib, o'z tarkibiga nafaqat tashkilot ichidagi, shuningdek, uning tashqarisidagi axborot almashuvini ham o'z ichiga oladi. Ya'ni axborotlar tizimi bu, ya'ni korxona tashkilot kommunikatsiyasi. Demak, tashqi axborotlarni va ichki axborotlarni o'z ichiga olyapti. Ichki axborotlar o'z navbatida gorizontal, vertikal, noformal axborotlarga. Vertikal axborotlar esa o'z navbatida bo'g'inlararo kommunikatsiyaga va rahbarga bo'ysunuvchi kommunikatsiyaga bo'linadi. Tashkilot bu quyidagi tushunchalarni izohi bilan tanishib chiqsak. Tashkilot bu davlat nazorati va boshqaruvchi ostidagi obyekt bo'lib, u o'zini yuqori tegishli tashkilotlariga turli hisobotlar va ma'lumotlar, axborotlar berib turadi. Tashqi kommunikatsiya bu tashkilot bilan tashqi muhit o'rtasidagi axborot almashuvi bo'lib hisoblanadi. Tashqaridan keladigan axborotlar, jumladan, yuqori boshqaruv organlari, hokimiyat, vazirliklar, qo'mitalar, vazirlar mahkamasi, prezident devoni axborotlari bunga misol bo'la oladi. Ichki kommunikatsiya deganda, men yuqorida aytdim, demak, bu asosan boshqaruv bo'g'inlarida, ya'ni vertikal kommunikatsiya bo'limlararo axborot almashinuvi amalga oshiriladi. Rahbar va bo'ysunuvchi o'rtasidagi kommunikatsiyada bu tashkilotning eng ko'p uchraydigan axborot almashuvi bo'lib, masalan, sex boshlig'i bilan masterni, jamoa va ayrim xodimlar bilan jonli aloqasi juda yuksak baholanadi. Jonli aloqada rahbar faqat o'z qarorini bildiribgina qolmay, bo'ysunuvchilarga ta'sir ko'rsatishi, ularni da qarorni yaxshiroq bajarish uchun tashabbus yoki xohish uyg'otishi mumkin bo'ladi. Noformal kommunikatsiya bu rahbar atrofidagi shov-shuvlar, rahbarni xizmatga doir bo'lmagan shaxsiy aloqalari, norasmiy kanallar bilan axborot almashinuvi yoki bunday, endi bilasizki, bunday axborot almashinuvida albatta nima bo'lishi kerak? Chegaralar bo'lishi lozim bo'lib hisoblanadi. Biz kommunikatsion jarayonlarni quyidagi 6 ta bosqichda, ya'ni ketma-ketligida bajariladigan ishlar majmuasi tariqasida ifodalaymiz. Ya'ni bu yerda axborotni tanlash birinchidan va g'oyani shakllantirish. Bu bosqichda asosan axborotni qabul qiluvchiga qanday topshiriqni, qaysi g'oyani berish to'g'risida fikrlaydi va uni shakllantiradi. Ikkinchidan, axborotlarni kodlashtirish va axborot xabarni shakllantirish. Bu yerda axborotni jo'natuvchi o'zini g'oyasini grafik va chizmalarda yozma ovozda yoki tasvirda kodlashtiradi. Uchinchidan, aloqa qilish kanalini tanlash va axborotni uzatish.
kodlashtirish bilan bir qatorda axborotni uzatuvchi kommunikatsiyaga muvofiq ravishda uzatish kanalini tanlaydi. Keyingisi dekodlashtirish va axborotni qabul qilish bosqichi. Bu bosqichda, ya'ni dekodlashtirish deganda uzatilayotgan xabarni axborotni qabul qiluvchi fikriga o'tkazish belgilarida ifodalash tushuniladi. 5-chi bosqichimiz axborotni talqin qilish va javobini shakllantirish bosqichi bo'lib hisoblanadi. Bu bosqichda axborot uzatuvchi asosan uzatuvchi bilan axborotni qabul qiluvchi o'z o'rinlari bilan almashinadilar. Va 6-chi bosqichda javobni uzatish bosqichi deb ataladi. Bunda shakllantirilgan javob tanlab olingan kanal orqali axborotni uzatganga qaytib uzatiladi va u bilan kommunikatsiya jarayoni tugaydi. Hozirgi paytda esa eng muhim kommunikatsiya vositasi sifatida bizga nimalar xizmat qilmoqda? Kompyuterlar xizmat qilmoqda. Albatta, biz ular yordamida axborotlarni to'playmiz, dasturlar tuzamiz, ma'lumotlar banki hosil qilinadi. Albatta, bundan tashqari kompyuterlar nafaqat ishlab chiqarishni boshqarish uchun, balki aytaylik, iqtisodiyotning barcha jabhalari uchun ham aytaylik, eng asosiy zarur vosita bo'lib hisoblanadi. Axborot almashinuvi jarayonida quyidagi muammolarga duch kelinadi. Ya'ni asosan biz shuni qayd qilishimiz kerakki, shaxslar aro axborot almashinuvi jarayonida ayrim muammolar tug'ilishi mumkin. Qanaqa muammolar? Bular asosan idrok qilishdagi ruhiy farq, ma'naviy semantik to'siq, noverbal ishoralar, filtrlash, aloqa kanallarini haddan tashqari ko'payib ketishi, nomaqbul tashkiliy struktura, ya'ni tarkiblarni bo'lishi, bu asosan bizga muammolar, shular kabi muammolar turkumini qayd etishimiz mumkin. Ma'lumki, kishilar bir xil ma'lumotni o'zlarini bilim darajalari, hayotiy tajribalari, qiziqish doiralari, ehtiyojlari, hissiy tuyg'ularini turlichaligidan, ya'ni o'zlaricha turlicha talqin qiladilar va qabul qiladilar. Bunda asosan rahbar bilan bo'ysunuvchi o'rtasidagi munosabat ham muhim rol o'ynaydi. Bir-biriga ya'ni ishonch va o'zaro bir-birini anglash, bir joyda axborot anglashda, ya'ni bir joyda axborot ko'lami kengaysa, ularni aniqligi oshadi. Javobgarlik ham bir xilda bo'ladi. Ya'ni bunda qanaqa to'siqlarga biz, qanaqa holatlarga duch kelamiz? Avvalambor, bu yerda biz ma'naviy to'siq, ya'ni uzatilayotgan axborotni kodlashtirishda qo'llanilgan belgi simvollarni axborotni qabul qiluvchilar didlariga, ya'ni mos tushmaganligida namoyon bo'ladi. Ya'ni simvol va belgilardan tashqari axborotlar almashuv chog'ida noverbal, ya'ni biz og'zaki yoki so'zda emas, imo ishoralar bilan, masalan aytaylik, vajohatimiz bilan, tashqi ko'rinishimiz bilan, ya'ni qo'l harakatlarimiz bilan ham biz ma'lumotlarni yetkazishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bu uchrab turadigan holatimiz bu filtrlash bosqichi deb ataladi. Bunda filtrlashda axborotni aytaylik, iste'molchiga tez yetib borish jarayonida uni ixchamlashtirish, noxush ma'lumotlardan tozalash maqsadida axborot soddalashtirilmaydi. Qayta ishlanadi, tegishli jamlar chiqariladi. Shu tariqa axborotlar ham filtrlanadi. Axborotlarni aloqa kapitallarini haddan tashqari ko'payib ketishi ham kommunikatsion jarayonga salbiy ta'sir ko'rsatadi.
Bunday muammo axborotlarni qayta ishlash va ularni uzatish vositalarini yetishmovchiligi yoki ularni nomukammalligi oqibatida sodir bo'ladi. Nomaqbul tashkiliy struktura ham kommunikatsion jarayonda muammo tug'diruvchi omillardan biri bo'lib hisoblanadi. Qanchalik boshqaruv bo'g'inlari ko'p bo'lib, funksiyalar va vazifalar, vakolatlar bir-birini ko'p takrorlarcha, shunchalik axborotni manziliga yetib borishi sekinlashadi. Natijada, shu davr ichida har bir bo'g'inda o'ziga maqbul bo'lgan tuzatishlar kiritiladi. Bu jarayonda bo'limlar va bo'g'inlarda sodir bo'ladigan ixtiloflar axborotlar almashuviga va qarorlarni qabul qilish jarayoniga jiddiy to'sqinlik ko'rsatadi. Shu bilan mavzuimizni yakunladik. Bu mavzuni mustahkamlash uchun sizlarga quyidagi nazorat savollarini taqdim etmoqchiman. Ya'ni axborot tizimi tushunchasi, axborot tizimini boshqarishdagi roli, nimalardan iboratligi, boshqarishda foydalanilgan axborotga qo'yiladigan talablar, boshqaruv axborotlarini turkumlanishi, kommunikatsiya tushunchasi, kommunikatsion jarayon, axborot almashinuv jarayonidagi muammolar nimalardan iboratligi haqida takrorlab olsangiz, yanada mavzuni mustahkamlab o'zlashtirib olasiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.